assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan tu bi mavzuyimizni davom ettiramiz ya'ni tubi bo'lmoq edi yana bir bor eslab o'tamiz ya'ni kimdir bo'lmoq nimadir bo'lmoq yoki qandaydir bo'lmoq ya'ni to be be fe'li ya'ni hozirgi zamonda m is r ga to'g'ri keladi i am he is she is it is they are we are you ga to'g'ri kelardi biz bugun shu mavzuyimizni davom ettirgan holda bugun negativ ya'ni inkor shakli haqida gaplashamiz negativ shakli mana bu yoqda berilgan e, ingliz tilida juda judayam juda yam oson awesome. negativ shakli ya'ni inkor shaklini yasash ya'ni shunchaki biz to be dan keyin ya'ni m is dan keyin not ishlatamiz misol uchun bu yoqda ko'radigan bo'lsak i am i m a student men talabaman shunchaki dan keyin mana bu yoqdagi notni ishlatamiz va shunda bu inkor ya'ni negativga o'zgaradi i am not a student men talaba emasman ya'ni shunchaki emas degan ma'noni bildiradi bu hamma zamonlarda xuddi shunaqa shunchaki negatif shaklda not ishlatiladi i 'm not a student i'm not tired i'm not crazy. crazychn yoki okay. i'm interested in art. men san'atga qiziqaman i'm not interested in art. Ok. she is a, uh, let's say not let's say this one i'm cold. men sovuq qotdim i am not cold ya'ni shunchaki b ya'ni m is rdan keyin not ishlatish bu inkorga o'zgartiradi uh, in endi bu yoqda bizda short form berilgan ya'ni qisqa shakli deyiladi uh, i am not i'm not i'm not ya'ni i'm not i'm not crazy ya'ni man jinni emasman yoki misol uchun i'm not a student men talaba emasman yoki he is not ya'ni ular speakingda he is not deb o'tirishmaydi qisqagina he is not she's not its not uh, bu yoqda or degan ya'ni or o'zbek tilida de, yoki degan ma'noni bildiradi ya'ni bunisi ham to'g'ri bunisi ham to'g'ri ya'ni bu yoqda ikki xil narsa ishlatilgan ya'ni bu yoqda he bilan birga to bini qisqartirilgan he is deyilmaganda yani shes keyin not ishlatilgan yoki bu buyoqda ham sheis deyilmaganda she's not xuddi shunaqa yoki bu buyoqda hini o'zi ishlatilganda to be bilan birga prosta not qisqartirilgan isn't ya'ni is not deyilmaganda qisqagina isn't isn't bu yoqda ham xuddi shunaqa we are not you are not they are not we are not bu birinchi varianti ya'ni ikkitasi yani ham yuz foiz to'g'ri xohlaganingizn is bemalol ishlatsangiz bo'ladi you are not they are not we aren't you aren't they aren't xuddi shunaqa xohlaganimiz bemalol ishlatsak bo'ladi ho'p bu yoqda misol ko'radigan bo'lsak uh, i'm scared of dogs man itlardan kuchuklardan qo'rqaman misol uchun i not scared of dogs prosta to bidan keyin men not ishlataman bu emas ya'ni man qo'rqmayman yoki okay. Steve is ill Steve ill ill kasal degan ya'ni Steve kasal Steve is not or isn't qisqa shakli bo'lsa isn't ill xuddi shunaqa inkor shakli xuddi shunaqa tobi ya'ni shunchaki m is rdan keyin not qo'yish orqali gapimizni negativga o'zgartirsak bo'ladi Okay, guys, ho'p davom ettiramiz uh, unit 1, birinchi unit to tb mavzuyimiz bo'yicha berilgan uyga vazifalarni ko'rib chiqamiz ya'ni qanday bajarishimiz kerak ho'p birinchi eksersiz ya'ni biru bir da juda ham oson shunchaki siz short forma ya'ni qisqa shaklini yozishingiz kerak ya'ni she is she is they are theere bu shunaqa yozib chiqasiz hammasini keyingisida m is are, ya'ni to'g'ri joyga m yoki is, yoki are qo'yishimiz kerak misol uchun the weather it bo'lgani uchun iz işletildi. i iga nima ishlatamiz m ishlatamiz xuddi shunaqa qolganlarni ham xuddi shu tartibda bajaramiz keyingisi bu yoqda endi to be bilan birga subject ya'ni i v usa he shetlar bilan birga ishlatishimiz kerak ya'ni gapni tarjima qilamiz shunga qarab qo'yamiz misol uchun i'm not hungry i am sercty ya'ni mani qornim och emas man chanqadim xuddi shunaqa ya'ni bu yoqda i ishlatilgan bu yoqda ham xuddi shuning uchun ham i yoki ismiga qarab endi keyingisi bu yoqda liza ya'ni birinchi unitdagi mana bu liza o'zi haqida gapirgan siz ham xuddi shu tartibda o'zingiz haqingizda gapirishingiz kerak tobdan foydalanib misol uchun my name is nimadir i am misol uchun yoshingiz xuddi shunaqa lizanikiga bitta qarab olsanglar yana ham oson bo'ladi keyingisi rasmlarga qaraymiz и mana bu so'zlardan to'g'risini qo'yamiz faqat to be bilan birga misol uchun ze ikkinchi rasmdagi ze zega ishlaaiz ar endi nima qilishyapti ular sovuq qotishyapti ther cold xuddi shunaqa endi bu yoqda pozitiv yoki negativdan foydalanib gap tuzishingiz kerak ekan ya'ni it misol uchun it its hot today misol uchun xohlasangiz it's hot deysiz xohlasangiz it's not hot today deysiz xuddi shunaqa qolganlari ham t bdan foydalanib yoki pozitiv yoki negativ ya'ni notlik yoki notsiz gap ishlatamiz oxirgisida oh, bular hammasi o'zingiz haqingizda o'zingizni holatingiz haqida to bdan foydalanib yozasiz misol uchun agar och bo'lsangiz aytasiz i, I ma am i am hungry xuddi shunaqa tartibda uy vazifalarini bajaramiz